Assalomu alaykum kanalimizni yangi obunachilarga biz chiroyli to'xtalish yo'q bizda yangiliklardan izlab izlab xudo xohlasa hozir 5-6 dona partiya qo'yimiz bor. Ko'p emas, bugungi bir 3 partiya akalarimiz yangi partiya qo'ylardan chiqarib beramiz. Narxlarini o'ta chiroyli yangi yil soatiga o'xshatib yengil qilib chiqarib beraman. Mana bir joyda olaman degan akamlarga 10 dona to'xlimiz bor. Bir dona yigiti. 10 ta sovlig'i. Akbarjonni kanalidan chiqadi. Narxlarini 2 million 600 mingdan aloqaga chiqsalar hammasi bir joyda. Shunday telefon qilib aloqaga chiqsalar 11 chiqarib beradi. Keyingi partiyaga yana bor yangiliklarimiz. 3. Akalarimiz mana keyingi partiyamiz ham mana chiqarishni boshladik. Xo'roz bo'sh akalarimiz borda, qo'chqorchani boqaman degan akalarimizga yigitlarni chiqarib beraman. Pullari ham yo'lida qilib. Qisqa qisqa qilib. Biz hali yangi odammizda, sekin sekin xudo xohlasa sizlar orqali nima qilib olaylik. Xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Narxlari o'ta chiroyli qilib, yangi yilga подарка 4 million so'mdan qayerga desalar chiqarib beraveramiz. Dastlabkilari 4 milliondan Samarqandgacha ketaveradi. Keyingi partiyani ham videoni oxirigacha ko'ringlar akalar. Like esdan chiqmasin. Mana akalarimiz ko'zni quvnatib yuboradigan rebellarimiz, yangiliklarimiz, yangiliklardan izlash to'xtalish yo'q bizda. Xalq uchun xizmatda. Chiroyli partiyalarimizni chiqarib beraman. Narxlarini o'ta chiroyli qilib chiqarib beraman deydi. Reklamani ko'paytirish emas. 2 dona alishani, bitta bodom gulimiz bor og'a. 3 dona qora. Ichida 2 dona bo'g'ozi ham naq. Javobini beraveraman birinchi tug'ishda. Qolgan 4 donasi qo'zi. Narxlari 3 million 600 mingdan ketaveradi. O'ta chiroyli qilib chiqarib beramiz. Yana bor. Keyin omana obuna bo'lish tugmasi esdan chiqmasin. Obuna bo'lib, like tugmalarini bosinglar akalarimiz, hoji akalarimiz sizlar bor. Biz aloqadamiz. Mana akalarimizga yetkazib keldik. Keyingi partiyamiz, oxirgi davomli partiyamiz dedi-yu, naq bo'g'ozlarimiz. Aytdik, o'tgan yili ikkita tug'ishgandan keyin yiliga ikkita tug'adi berishdilar. Endi egizaklarga javob bermayman. Egizak qo'yamiz. Endi ikkita yo bitta bilib bo'lmaydi-da, o'zi qo'ydimda ko'rib akalarimiz xulosa chiqarib olsalar bo'ladi. Birinchi, ikkinchi qorin deb bo'g'oz qo'ylarimiz, naq bo'g'oz qo'ylarimiz. Buni o'shaga imkoniyat bo'lmay qolyapti janovorlar. Bo'g'ozlarimiz bir-biridan naq, pullari ham o'ta yo'lli. Bir joyda olaman degan akamlarga 6 milliondan chiqarib bera olaman. Mana 1, 2, 3, 4, 5 ta o'ch ko'rinib turibdi. Hali ketib qolyapti janivor. Mana akalarimiz aloqaga chiqishaveradi. Birinchi tug'ishi yerini o'zi to'ldiryapti. Yaqinroq qilib bering aka. Akbarjon arzonchidan chiqadigan qo'ylarimiz. Xudo xolasa kanalimizga obuna bo'lish tugmasi esdan chiqmasin. Obuna bo'linglar, laykni bosinglar akalar. Sizlar orqali biz ko'tarilib olaylik. Sizlar bo'lmasalaring biz bu so'nggi partiyamizda sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doim harakatdamiz biz. Videoni oxirigacha ko'ringlar akalarimiz.